tong ham otib qopti. Uyqingiz ham uchib ketdi, Bahodir aka. Yo'q, hech qisi yo'q. Seni charchatganim qoldi xolos. Men bunga ko'nikkanman. Zato kunduzlari keragicha uxlab olaman. To'g'ri. G'ong'ir-g'ong'ir qilaverib, uyqini ham beliga tepdinglar. Nima gap o'zi? Bu qizingiz juda ham yovvoy ekan-u. Taxmini rostmi? Cho'ntagida xemiri yo'q. Bu shopir tog'ani bas qil. Pulini menga to'lagan. To'lagan bo'lsa unda rashud. Olib chiqib keting. Hamma yoni benzin hidi bosib ketdi. Shopir odamdan benzin hidi kelmaydi, taxmini. Erkak kishidan erkakni hidi kelish kerak. Siz esa ammamni buzog'i bo'lib, lallayib o'tiribsiz.